Tezroq kir. Qaynona, do'kondamisiz? Telefonchi kuyov, keling, ishlaringiz xudoga shukurmi? Oling bu telefoningizni, original deganingiz bitta ish qilmay qotib qolibdi-ku bu. Topgan pulim buni стекло siga ketadi, megabayt yegan. Buni olingda menga bitta yaxshi originaldan nima qil. Ha, o'zingizni bosing, ustaxonaga kiring, gaplashamiz. Kuyov, meni asab qilmang, hozir hayotingizni format qilib yuboraman. Siz telefonni olib ketib, ishlatib, ishlatib menga qaytarib birak ekan demang. Men bilaman hamma haqiqatlarni. Nimani bilasiz? Siz-ku mayli bu bilan gaplasharsiz, lekin onangiz bosib, bosib игра o'ynaydi. Singilchangiz kelib, чехол ini so'rab bezor qiladi. Rosti, o'zini kiyimi yo'qmi? Jim tursan. Qachon borsam bu bechora qizib portlab ketaman deb tayyor turadi. Xo'sh, bunga nima bahonangiz bor? Gapiring. Ha, Instagramdagi videolarni yuklab olishni bilmaydi bu. Shuni ham bilmaysanmi, qizim? Telegramda Chaqqon robot degan bot bor. Shunday kirasan, Instagramdan, Facebookdan, TikTokdan istalgan videoni, rasmini, ссылка sini shunday tashlaysan, tez va sifatli formatda senga скачать qilib beradi. Hech qanday kanalga obuna bo'lishing shart emas. Undan tashqari Telegramdagi qarindoshlar, sinfdoshlar gruppalariga kirib, Chaqqon pastki chiziqcha любой ismini yozsa, har xil qiziqarli ovozlar, memlar tashlab beradi. Mazza qilib прикол lashib o'tirasizlar. Chaqqon robot botni yo'qotib qo'ymaslik uchun pastdagi havolaga shunday o'tib, a'zo bo'lib olib, mazza qilib foydalanib yurish kerak. Eng zo'r bot shu bo'ladi, qizim. Ha, bu yerda qaynonangni yarashib yashab tinch bo'lamiz endi, ha. Qani, sensorlaring yorug' bo'lsin, antennalaring 5G bo'lsin. Galereyalaringda faqat xursandchilik bo'lsin, sizlar ko'rolmaganlar batareykasi shishib ketsin. Muhabbatim ishlang yorni yuzidan.